Медальон Тақдир Синови кинофильмларнинг сценарий муаллифи ва режиссёри Равшан Рахимов Қабр номли кино оламан деб ўзига чоқ қазиган. Тўғрироқ қилиб айтадиган бўлсак, бир неча актёрларга кинофильмда қатнашиш учун рол бераман деб пул сўраган. Ким айбдор? Ярланган қалб каби кинофильмларда бош ролларни ижро этган ёш режиссёр 2018-йил август ойидан бошлаб Ўзбекистон ёшлар иттифоқи Янгиёл шаҳар кенгашида ёшлар учун берилган имтиёздан фойдаланиб, ёшлар иттифоқи қошидаги бепул ёш актёр ва режиссёрлар тўгараги раҳбар сифатида ишга қабул qilingan. Endi yoshlar ittifoqini anaqa a'zosi ekanligimni ko'rsatganman. A'zosi ekanligimni. Lekin bu shu yerda ishlayman, shu yerda xodimman deb bu dasturni ko'rsatib, anaqa ishontirishlar bo'lmaganda. Ular asosiy galda filmlarni ko'rib ishonishgan. Ko'pchilik ishonchiga kirgan rejissyor 17-18 aprel kunlari Pastdarg'om tumanida Qabr nomli film suratga olishni aytib, kasting e'lon qilgan va kastingda ishtirok etgan Shahzod Islomovga bosh rol senga ko'proq to'g'ri keladi deb, undan boshida 200 AQSh dollari so'ragan. Keyinchalik tasvirga olish jarayonlari boshlangach, yana 1000 AQSh dollari berishni talab qilgan. Kelishuv shunaqa bo'lganki, 50 yillik ishlaymiz deyildi, boshida 12000 dollar pul tikaman dedi. Bitta kinoni pulni birgalikda olamiz dedi. O'zi boshida bu kinoni qisqa metrajga qilmoqchi edim, keyin u pul tikaman degandan keyin homiylik qilaman degandan keyin biz aytdim, keyin o'sha litsenziya pitsenziya qilib Toshkentda o'zida qilamiz harakat qilib degan muhokamaga keldik-da. Ana undan keyin pulni qilib bera olmadi. Orada keyin 1200 dollar bir berdi, keyin 1000 dollar pul beraman aka yana dedi. Biz Toshkentga borib syomkalar qildik. O'sha syomka davom etdi. O'sha borganda shunaqa bo'lib qoldi. Shu yerni tasdiqlatmasdan ishlatganim uchun shunaqa bo'lib qoldi. Shahzod Islomovdan jami 1200 AQSh dollari olgandan so'ng, kinofilmning tasvirga olish ishlari davomi chet elda suratga olinadi deb 4800 AQSh dollari talab qilgan. O'sha vaqtda men uni o'zini tutishidan, gaplarishdan, gapirish nimasidan bilib tushundimki, ishda u mashinaga ekan, odamlarni aldab shunaqa qilib pulni olib ketay ekan. Departamentga ariza tashladim va ko'rib chiqishni iltimos qildim va keyinchalik bilsam boshqa bolalarga ham shunaqa taklif qilgan. Ushbu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B va M bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan shu moddaga asosan ayb e'lon qilinib, ushbu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, shu moddaga asosan ayb e'lon qilinib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi vaqtda tergov harakatlari davom etmoqda.